Bir odamni qo'l soati bor ekan. Soatini yo'qotib qo'yibdi. Yo'qotib ham somonxonasi bor ekan, somonxonani ichida yo'qotib qo'yibdi. Endi somonxonani ichidan qo'l soat topishdi ekan. Endi qimmat ham emas ekan soat, lekin juda bir o'zi hurmat qilgan, o'zi yaxshi ko'rgan odam hadya qilgan soat ekanda endi. Esdalik bo'lib qolgan. Hech topa olmasdan qarasa, ko'chaga chiqsa, bir ko'p yosh bolalar o'ynayotgan ekan. Haligilardan iltimos qilib, kirib, soat yo'qotib qo'yib, topib bersang mukofot beraman. Qiy-chuv qilib rosa istashib topisholmadi. Hammasi chiqib ketgandan keyin endi nomi to'lib ketaman deb tursa, bir kichkinagina bola, arvoqina, nogiron, nima deydi, nozikkina, ko'zoynak taqqan bir bola ekan. Kelib, "Tog'ajon, menga ham bir imkoniyat bering, men ham bir istab ko'ray", debdi. "Bo'pti, istasang ista", debdi. Haligi bola somonxonaga kirib ketdi. Bir pasdan keyin soat ko'tarib chiqibdi. "Bor soati", deb. "Yo, qanaqa qilib topding?" desa, "Nima qilding?" desa, "Hech narsa qilmadim. Hech narsa qilmadim. Tek jim o'tirib eshitdim. Jim o'tirib quloq soldim. Soatni chiqillagan yerini eshitib turib, shundan borib topdim." Ya'ni mana shu g'ala-g'ovur, to'polon, janjal bilan bir masala yechilmas ekanda. Vaqtiki haqiqatni topaman desangiz, eshitishni ham bilish kerak. O'sha bilag'onlik qilib o'zingizni o'rtaga tashlavermasdan haqiqatni topish uchun.